Turizm va madaniy meros vazirligi hamda Ozarbayjon davlat turizm agentligi tashkil qilgan infotur doirasida nafaqat Bokuda joylashgan muzey yoki zamonaviy binolarni, balki shahar tashqarisidagi tarixiy va madaniy maskanlarni ham borib ko'rdik. Ozarbayjonda O'zbekistonda bo'lgani kabi ziyorat turizmi ancha rivojlangan. Bizning ilk manzilimiz Yanardog', ya'ni Yonartog' bo'ldi. Bu joy Ozarbayjon Respublikasi prezidentining 2007-yil 2-maydagi farmoni bilan davlat tarixiy madaniy va tabiiy qo'riqxonasi deb e'lon qilingan. Xo'sh, bu manzil nega Yonartog' nomini olgan? Biz Mamadli qishloqchasida joylashgan Yonartog' hududiga tashrif buyurdik. Eng qizig'i bu yerda o'sha tog' ostidan gaz sizib chiqadi va kislorod bilan aralashma hosil qilgan holda mana shunday olov ko'rinishda yuzaga chiqadi. Buni nafaqat yomg'ir yoki qor, balki o't o'chiruvchilarni chaqirib ham o'chira olmaysiz. Ma'lumotlarga ko'ra, yonuvchi olov 3000 yildan buyon mavjud bo'lib, hech ham o'chmaydi. Bundan tashqari, mazkur hududda ko'ngilochar mashg'ulotlar ham o'rin olgan. Kvadratsiklni boshqarish va ot minish shular jumlasidan. Endi esa e'tiboringizni Yonartog' ichida joylashgan muzeyga qaratmoqchimiz. G'ayrioddiy muzey nimasi bilan ajralib turadi degan savol paydo bo'ladi. Ha, mana ko'rishingiz mumkin. Bu har bir insonning shaxsiy olovini anglatuvchi demak, monitor hisoblanadi va bunda siz o'zingizning harakatlaringizni aks etishini ko'rishingiz mumkin. Aynan Ozarbayjon olovlar bilan bog'langan davlat hisoblanadi. Uning gerbi va mushti, uch osmonopar binolar ham aynan olov shaklida tasvirlangan. Mini muzeyda siz uzoq o'tmishga oid buyumlar va interaktiv tarzda yoritilgan foto va videolarni ko'rishingiz mumkin. Keyingi manzil Bibi Haybat masjidi bo'ldi. 3 qavatdan iborat masjidda bir vaqtning o'zida 1,5 mingtagacha odam ibodat qilish imkoniyatiga ega. Uning old tarafida eski qabrlar ko'rinadi, ort tarafida esa Boku porti. Masjid juda chiroyli. Bu yerdagi atmosfera shunchaki ajoyib. Siz Qur'on ovozini eshityapsiz. Bu insonning ruhiyatiga o'zgacha ta'sir qiladi. E'tiborli jihati, masjid binosida ayollar uchun alohida ajratilgan ibodat xonasi tashkil qilingan. Bu yerda uzoq yillardan beri faoliyat olib borayotgan imom Hoji Nozim O'zbekistonda tahsil olgan. Уже 24-й год я здесь работаю. Окончил 1986 году Buxorskiy medrese Mirara. Masjidda ish faoliyatimni olib borayotganimga 24 yil bo'ldi. 1986-yil Buxorodagi Mir Arab madrasasini tamomlaganman. Shundan so'ng Toshkent Islom universitetida tahsil oldim. Keyin vatanimga qaytdim va bu yerda imom bo'lib ishlab kelmoqdaman. Endi esa sizni Bakudan ancha uzoqda joylashgan Loyli vulqonlar hududiga taklif qilamiz. Restur doirasida biz Ozarbayjon hududida joylashgan tog'li hududlarga ham tashrif buyurdik. Mana bu yerda ko'rganingizdek, loyli vulqonlarning otilib chiqish jarayoni kechmoqda. Bu vulqonlar dunyodagi eng yirik loyli vulqon hisoblanar ekan. Aytishlarcha, avvallari insonlarning ter kasalliklari bilan bog'liq muammolarini aynan mana shu vulqon orqali davolashgan. Ozarbayjonda joylashgan vulqonlarning soni 700 ga yaqin bo'lsa, faollari 350 ta. Eng kattasi To'rag'ay vulqoni deb nomlangan bo'lib, u Guinnessning rekordlari kitobiga kiritilgan. Bu noodatiy manzarani tomosha qilish uchun ko'plab turistlar ham tashrif buyurar ekan.